Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda AQSh O'zbekistonni qo'llashga tayyorligini aytdi. Rossiya oxirgi 10 yilda mamlakat fuqaroligini olgan o'zbekistonliklarni harbiy xizmatga jalb qilmoqchi. Safarbarlikdan qochgan rossiyaliklar Gruziya chegarasini samokatlarda kesib o'tishmoqda. Sankt-Peterburgda migrantlar uchun patent to'lovi oshadi. Urushga talabalar ham olib ketilayotgani aytilmoqda. Rossiya deputatlarini ham urushga yuborishi mumkin. Men buni boshqa darajada hal qilaman. Peskovning o'g'li armiyaga qo'shilishdan bosh tortdi. Ularga rahmim kelyapti. Bobur Bekmurodov Rossiya fuqaroligini olganlar haqida. Hozir gazni ham, paxtani ham eksport qilmayapmiz. Shavkat Mirziyoyev. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Assalomu alaykum, musofirdagi yurtdoshlar. Sizlarga Rossiya O'zbekiston, Sankt-Peterburg, Toshkent, Moskva Toshkent yo'nalishlaridagi avtobus, mikroavtobus va yengil avtomobillar qatnovlari va chegara kirdi-chiqdi xizmatlarini taklif qilamiz. Qo'shimcha ma'lumot uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Safarbarlikdan qochgan rossiyaliklar Gruziya chegarasini samokatlarda kesib o'tishmoqda. Chunki chegarani piyoda kesib o'tish taqiqlangan va mashinada 8 soatdan ko'proq vaqt ketadi. Sankt-Peterburgda migrantlar uchun patent to'lovi oshadi. Sankt-Peterburg va Leningrad viloyatlarida 2023 yildan boshlab mehnat patentining narxiga 4400 rubl bo'ladi. Hozir 4200 rubl, deb xabar berdi Delavaya Peterburg nashri. Shunday qilib viloyat byudjeti 400 million rubldan ortiq mablag'ga to'ldiriladi. Urushga talabalar ham olib ketilayotgani aytilmoqda. Buryatiya talabalari to'g'ridan-to'g'ri darsdan olib chiqib ketilmoqda. Ulan-Udedagi Buryatiya davlat universiteti talabalari Azevalch nashriga bugun tongda Paraga, Rosgvardiya va harbiy politsiya vakillari kirib talabalarni darsdan olib chiqib ketganini xabar qilishgan. Voqealarni kanalimizda kuzatib boring. Rossiya deputatlarini ham urushga yuborishi mumkin. Rossiya Davlat Dumasi spikeri Vyacheslav Volodin parlament quyi palatasi apparatining zarur harbiy mutaxassislik va ko'nikmalarga ega bo'lgan deputatlari va xodimlarini Ukrainadagi urushga safarbar etishini taklif qildi. Bu haqda u parlament yig'ilishida aytib o'tgan. Shuningdek, u chechen ko'ngillilarga rahbarlik qilayotgan deputat Adam Dilimxanov, Dmitriy Sablin, Viktor Vadovatskiy, Ahmet Agayev va boshqa parlament a'zolari Donbassdagi harbiy operatsiyada qatnashayotganini eslatgan. Hech qanday zirh yo'q, ya'ni armiyada xizmat qilmaslik huquqi. Keling, shundan kelib chiqaylik, deydi Volodin. Rossiya oxirgi 10 yilda mamlakat fuqaroligini olgan o'zbekistonliklarni harbiy xizmatga jalb qilmoqchi. Prezident Putin tomonidan e'lon qilingan harbiy safarbarlik doirasida Rossiya fuqaroligini olganiga 10 yil bo'lmagan markaziy osiyoliklar 1 yil mobaynida majburiy harbiy xizmatga jalb qilinishi mumkin. Bu haqda taklif hozirlanayotgani haqida Rossiya prezidenti huzuridagi inson huquqlari kengashining a'zosi Kirill Kabanov o'z Telegram kanali orqali ma'lum qildi. Kabanovning ma'lumotlariga ko'ra, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston va Qozog'istondan kelib, Rossiya fuqaroligini olgan bu shaxslar harbiy xizmat o'tashdan bosh tortgan taqdirlarida ularni hamda oila a'zolarini fuqarolikdan mahrum etish ko'zda tutilmoqda. Bu tashabbusning amalga oshirilishi yuqorida nomlari zikr etilgan mamlakatlar rasmiylarining o'z fuqarolarini jinoiy javobgarlik bilan qo'rqitib, maxsus harbiy operatsiyada ixtiyoriy ravishda ishtirok etishini taqiqlagan. Lashga nisbatan munosib javob bo'ldi, deb yozgan Kirill Kabanov. Men buni boshqa darajada hal qilaman. Peskovning o'g'li armiyaga qo'shilishdan bosh tortdi. Rossiya prezidentining matbuot kotibi Dmitriy Peskovning o'g'li Nikolya Ukrainadagi urushga ko'ngilli sifatida borish niyatida emas. Bu haqda o'ziga mudofa bo'limi xodimi sifatida qo'ng'iroq qilgan Rossiyaning ommaviy siyosat ko'rsatuvi boshlovchisi Dmitriy Nizavsev jonli efir vaqtida ma'lum qildi. Boshlovchi Dmitriy Nizavsev rossiyalik deputatlar, amaldorlar va ishbilarmonlarning farzandlariga qo'ng'iroq qilib, ularni chaqiruv komissiyasiga kelishga taklif qilgan. Nizavsev harbiy komissar rolida Peskovning o'g'li Nikolyaga qo'ng'iroq qilgan. Boshlovchi unga chaqiruv qog'ozi jo'natilganini aytib, ertaga ertalab soat 10:00 da Moskva harbiy komissiyasiga tibbiy ko'rikdan o'tish uchun kelishini taklif qilgan. Ertalab soat 10:00 da albatta, ertaga bormayman. Agar men janob Peskov ekanligimni bilsangiz, u yerda bo'lishim qanchalik to'g'ri emasligini tushunishingiz kerak. Qisqasi, men buni boshqa darajada hal qilaman, deydi Peskovning o'g'li. Undan qaysi daraja haqida gapirayotganiga oydinlik kiritish so'ralganda, u nima bo'layotganini va uning qanday huquqlari borligini tushunishlari kerakligini aytgan. Shuningdek, Nikolya Peskov harbiy komissiyaga kelishidan oldin maslahatlashishini va unga nima deyishsa shunday yo'l tutishini aytgan. Siyosatchining o'g'li uni ko'ngilli sifatida qayd etmaslikni so'ragan. Peskov o'g'lining chaqiruv komissiyasiga kelishdan bosh tortishini uning so'zlari kontekstdan yulib olingani bilan izohlagan. Ularga rahmim kelyapti. Bobur Bekmurodov Rossiya fuqaroligini olganlar haqida. Avvalroq Rossiya oxirgi 10 yilda fuqarolikka qabul qilingan markaziy osiyoliklarni ham harbiy xizmatga jalb qilmoqchi ekanligi haqida xabar berilgan edi. Bu haqda Rossiya prezidenti huzuridagi inson huquqlari bo'yicha kengash a'zosi Kirill Kabanov ma'lum qilgandi. O'zbekistonda hukumatchi Rossiyada bo'layotgan hodisalarni aytaylik. Ukrainada qo'lga tushgan asli o'zbekistonlik va rus armiyasi safiga jalb qilinganlar xususida ham Tashqi ishlar vazirligi va boshqa rasmiy idoralar miq etdi. Yuksalish umummilliy
mamlakat raisi deputat Bobur Bekmurodov O'zbekiston fuqaroligidan chiqqanlarga achinishini bildirdi. Bu haqda o'zining Twitter'dagi sahifasida yozib qoldirgan. Tuzumga ishonib fuqarolikni olganlarga rahmim kelyapti. Ular jangovar harakatlarga jalb qilinishi mumkin. Bosh tortib fuqarolikdan voz kechay desa, O'zbekiston fuqaroligidan ham chiqib bo'lgan. Minglab vatandoshlarimiz deydi. Kabanovning so'zlariga ko'ra, Rossiya Federatsiyasi prezidenti tomonidan e'lon qilingan qisman safarbarlik doirasida Rossiya Federatsiyasining 10 yildan kam muddatga Rossiya fuqaroligiga ega bo'lgan yangi fuqarolari Markaziy Osiyo mamlakatlari fuqarolari uchun 1 yil davomida majburiy harbiy xizmatni o'tash bo'yicha takliflar tayyorlanmoqda. Kabanovning so'zlariga ko'ra, ushbu takliflar Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekistondan ko'chib o'tgan fuqarolarga taalluqli. Hozir gazni ham, paxtani ham eksport qilmayapmiz. Shavkat Mirziyoyev. Toshkent viloyati faollari bilan navbatdan tashqari sessiyada uchrashgan prezident eksport borasidagi yutuqlar haqida gapirdi. Men shaxsan prezident bo'lganimdan beri paxta hozir necha foiz bajarilganini bilmayman. Chunki manfaat bo'lsa, fermerlar, klasterlar o'zi bajaradi. Oldin qanday edi? Yilning 3-4 oyi egilib paxta terish bilan o'tardi. O'qituvchi ham, shifokor ham, ziyoli ham dalada bo'lardi. Yaqinda yirik bir davlat rahbari paxtamizni eksport qilishni so'radi. Eksportga paxta yo'q, to'liq qayta ishlayapmiz desam ishonmaydi. Chunki oldin eksportimiz asosi paxta bilan gaz bo'lardi. Hozir esa paxtani ham, gazni ham eksport qilmayapmiz. Hatto gazni chetdan sotib ham olyapmiz. Sababi sanoatimiz rivojlanyapti. Ana shunday ikki asosiy mahsulot chetga sotilmasa ham eksportimiz hajmi 2016 yilga nisbatan 5-6 barobarga oshdi. Deya prezident so'zlarini keltirmoqda Kun.uz muxbiri. O'zbekiston Respublikasining oltin-valyuta zaxiralari 2 oy kamaydi. O'zbekiston Respublikasining yalpi xalqaro zaxiralari joriy yilning 1-sentyabr holatiga ko'ra 34 milliard 79 million dollarni tashkil etdi. Bu avgust oyiga nisbatan 527 million dollarga kam. Bu haqda Markaziy bank ma'lum qildi. Zaxiralar tarkibidagi oltinning fizik qoldig'i 12.3 million troy unsiyasini tashkil qilmoqda. Uning moliyaviy qiymati 21 078 million dollardan 21 001 dollarga kamaygan. Xorijiy valyuta zaxirasi aktivlari 12.147 milliard dollardan 12.144 milliard dollarga kamaygan. Xalqaro zaxiralar xorijiy valyuta mablag'lari, maxsus qarz olish huquqi, xalqaro valyuta jamg'armasidagi zaxira pozitsiyasi va oltindan iborat. Xorij valyutasi asosan banklarda saqlanadigan naqd pullarni o'z ichiga oladi. Makron Putinni to'xtatish rejasini aytdi. Fransiya prezidenti Emmanuel Makron Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasidagi nutqida Rossiya prezidenti Vladimir Putinning qisman safarbarlik borasidagi chaqiriq farmonini qoraladi. Bu haqda RIA Novosti xabar bermoqda. Urushni to'xtatish uchun hamma Putinga maksimal darajada bosim o'tkazishi kerak. Uning safarbarlik qarori xato. Bu rus xalqi uchun yomon yangilik bo'ldi, dedi Makron. AQSh O'zbekistonni qo'llashga tayyorligini aytdi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 77-inchi sessiyasida ishtirok etish uchun Nyu-York shahrida bo'lib turgan O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Vladimir Norov Amerika Qo'shma Shtatlari davlat kotibining siyosiy masalalar bo'yicha o'rinbosari Viktoriya Nuland bilan uchrashdi. Qayd etilishicha, so'nggi yillarda birgalikdagi sa'y-harakatlar samarasi o'laroq O'zbekiston-Amerika strategik sheriklik ikki tomonlama va mintaqaviy kun tartibining barcha jabhalarida sezilarli darajada jadallashgan, o'zaro ishonch va hurmat tamoyillariga asoslangan faol siyosiy muloqot olib bormoqda. AQSh davlat kotibining o'rinbosari O'zbekistonning Markaziy Osiyo mamlakatlari bilan yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini rivojlantirish, shuningdek mintaqalararo aloqalarni mustahkamlash borasidagi tashabbuslari va amaliy qadamlarni olqishlagan. Uchrashuvda O'zbekistonning Afg'onistonda barqaror tinchlik va barqarorlikka erishish, qo'shni davlatga keng ko'lamli gumanitar yordam ko'rsatish, infratuzilma va energetik loyihalarni amalga oshirish borasidagi sa'y-harakatlari yuksak baho berilgan.